Assalomu alaykum, Humoyun usta uz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar. Navbatdagi o'ziga xos fasondagi darvozamizni o'z joyiga olib kelib, chiroyli qilib установка qildik. Bu darvozamizni, aziz yurtdoshlar, Buxoro viloyati Shofirkon tumaniga заказ bo'yicha olib kelib, tayyorlab, chiroyli qilib установка sini qilib berdik. Albatta, videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, darvozamiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz va shunaqangi sifatli temir darvoza qo'ydirish maqsadida yurgan aka ukalarimiz, yurtdoshlarimiz bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli yurtdoshlar, bu darvozamiz ikkilik лист da yasalgan, полный заказ bo'yicha yasalgan darvozamiz, ручной работа darvoza. Darvozamiz размер i 4,97 eni, bo'yiga 3,20 размер da bo'ldi. Aziz yurtdoshlar, ikki tabaqali eshik, qanotlari 2 metrdan va mana shu qismi 90 santimetr калитка bo'ldi. Darvozamizni havo aylanishini hisobiga tepasini lazerda chiroyli qilib gul o'ydirib, o'ziga xos fasonda qilib ishlab berganmiz. Aziz yurtdoshlar, bu darvozamizni akamiz o'zlari musofir yurib turishib, bizni kanalimizni muntazam ravishda kuzatishib, o'zlariga yoqqan darvozani tanlashib, заказ qilishganda, o'zimiz kelib, Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan kelib, darvozani chiroyli qilib mana joylariga установка sini qilib berdik. Aziz yurtdoshlar, bemalol shunaqangi sifatli temir darvozalar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Bu darvozamiz доставка установка si ichida 950 ming so'mdan, aylana коробка lari полный 12lik швеллер da bo'lib, лист i плюсовой lik ikkilik лист da qilinib, qovurg'a profillari mana 6 ga 4lik 1,7lik стена li profilda qilib, нержавейка larini yopishtirib, chiroyli qilib darvozamizni ideal holatda qilib ishlab berdik. Va hozirgi kunda, aziz yurtdoshlar, temir darvozalarni 1 kvadrat metri 500 ming so'mdan 2 million so'mgacha bo'lyapti. Bizga aloqaga chiqsalaring, o'zimiz temir darvozalar katalogini tashlab beramiz. O'zlaringga yoqqan darvozani tanlasalaring, albatta kelishilgan holda tayyorlab beraveramiz. Mana shu замок lariga ham e'tibor berib o'tasizlar. Матовый holatda darvozamizni краска si ham матовый, замок i ham матовый, резинка larni qo'yib, mana yengil ochilib yopiladigan qilib o'rnatdik. Hurmatli yurtdoshlar, videolarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib, oshna og'ayni do'stlarga поделиться qilib qo'yishni unutmaysizlar. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.